Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi, ya'ni navbatdagi ma'ruzamiz mineral elementlar va ularning ovqatlanishdagi ahamiyati to'g'risida bo'ladi. Ma'ruzada ko'rib chiqiladigan savollarimiz: birinchisi, mineral elementlar ta'limoti va tasnifi. Keyingisi, mikroelementlar va ularning gigiyenik xususiyatlari. Üçüncüsü, mikroelementler ve ularının gigiyenik xüsusiyetlerine alohida e'tibor qaratish ve mineral elementler yetişmezliği muammoları to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Dastlab, mineral moddalarga noorganik qoldiq sifatida qaralgan. U yonmaydi, organizmda quvvat ajratmaydi degan tushuncha mavjud bo'lgan. Hozirgi kunda mineral moddalarning hayot uchun muhim moddalar ekanligi tasdiqlandi va ularning biologik ta'sirining yangi qirralari ochildi. Mineral moddalarning chuqur o'rganilishi tirik turli endemik kasalliklar, endemik bo'qqoq, flyoroz, kariyes, tronsiylar, raxit va boshqa shu kabi kasalliklarning tarqalishi bilan o'zviy bog'liq hisoblanadi. Dabraslavin va erismanlar. Agar oziqada mineral tuzlar bo'lmasa, organizm asta-sekin o'limga mahkum bo'ladi deyilgan fikrni olg'a surganlar. Forster itlarda tajriba o'tkazib, oziqadan mineral tuzlar olib tashlanganda itlarda o'lim och qoldirilgan hayvonlardagidan ham tezroq sodir bo'lishi isbot qilingan. Vitaminologiyaning asoschisi Lunin 1880-yilda noorganik tuzlarning hayvon organizmi uchun ahamiyati mavzusida doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan. Akademik Vernadsky yer qutlog'i va organizm o'rtasida evolyutsion boshlanish borligi to'g'risidagi ta'limotni asoslab bergan. Vinogradov esa biogeokimyoviy hududlar to'g'risida ta'limot yaratgan. So'nggi yillarda g'arb olimlari biomikroelementlarning organizmdagi ahamiyatini chuqur o'rgandilar. Masalan, yod elementi yetishmaganda u yangi tug'ilgan chaqaloqning bosh miyasiga salbiy ta'sir etib, uni aqlan zaif qilib qo'yishi aniqlangan. Mineral elementlarning fiziologik ahamiyati fermentlar sistemasi va tuzilishida ishtirok etishi, plastik jarayon va to'qimalar tuzilishida ishtirok etadi. Ayniqsa suyak to'qimasida kalsiy va fosfor komponenti hisoblanadi. Organizmda kislotali va ishqoriy holatni ushlab turadi. Ion va fermentlar tarkibidagi tuz miqdorini ham ushlab turadi. Suv tuz moddalar almashinuvini normallashtirishda ishtirok etadi. Ishqoriy mineral elementlar. Kalsiy mineral elementlari ichida keng tarqalgan bo'lib, organizmda 2500 gramga yaqin kalsiy mavjud. Kalsiyning 99% suyak tarkibida bo'lib, uning mustahkamligini ta'minlaydi va asosiy plastik material bo'lib xizmat qiladi. Kalsiy qonning doimiy tarkibiga kiradi. U qon quyilishi jarayonida faol ishtirok etadi. Mineral moddalar muvozanati buzilishi quyidagi sabablarga ko'ra kelib chiqadi. Birinchisi, ovqat bilan tushishning ahamiyatli o'zgarishi, ya'ni uning kamayishi yoki ortib ketishi an'anaviy mahsulotlar tarkibida, shuningdek qo'shimcha manbalar hisobidan. Keyingisi, absorpsiyalanish va metabolizmlanish yo'llaridagi genetik nuqsonlar. So'rilish, to'planish, chiqarilish, modifikatsiyalanishiga olib keluvchi alohida kasallik holatlari. Yashash muhitining antropogen ifloslanishi oqibatidagi oshiqcha tushish.
mono ovqatlanish, ya'ni enteral yoki parenteral amalga oshirilishidagi oziqa kompozitsiyalari, ya'ni kompozitsiyalarining muvozanatining buzilishi. Trombokinaza fermenti ta'siri. Protrombinni trombinga aylanishi. Kalsiy hujayrasi tarkibiga kiradi va uning funksiyada muhim rol o'ynaydi. Kalsiy juda qiyin hazm bo'ladi. Uning nechog'li o'zlashtirilishi taomning tarkibiga bog'liq bo'ladi. Fosfor va magniyning taomdagi ortiqcha miqdori kalsiy o'zlashishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Kalsiyning optimal o'zlashtirilishi kalsiy va fosforda 1:3, kalsiy va magniyniki 1:0.5 gacha bo'ladi. Ayrim, ya'ni hozirgi zamon tadqiqotchilari kalsiy va fosforning optimal nisbatini 1:1 deb qabul qilmoqdalar. Kalsiy va fosfor nisbati 6:12 oylikda 1:3:1 va 1 yoshdagi oshganda esa 1:1 optimal nisbat deb qabul qilinishi mumkin. Kalsiy o'zlashtirilishiga kaliyning ortiqcha miqdori ham salbiy ta'sir qilishi mumkin. Kalsiyning asosiy manbai sut va sut mahsulotlaridir. 100 gram sutda 128 mg, pishloqda 1040-1050 mg, suzma qatiqlarda 120-150 mg, go'shtda esa 10.2 gram, tuxumda 55 gram, salatlarda 55 gram, olmada 16 gram kalsiy borligi ilmiy tekshirishlar natijasida aniqlangan. Kalsiyning kundalik miqdori 800 gram, homilador va emizakli ayollarda 1500 gramgacha tashkil qiladi. Maktab o'quvchilarida esa 1000-1200 gramgacha bo'lishi lozim, zarur. Katta yoshdagi sog'lom odamning kalsiyga bo'lgan ehtiyoji 1000 mg yetadi va homiladorlik hamda bolani ko'krak suti bilan emizib boqish paytida esa sekin-asta oshib boradi. Magniy bu bir qator fermentlar faoliyatini oshiradi, nerv tizimasi qo'zg'aluvchanligini normallashtiradi. Ichak harakati va o't ajralishini yaxshilaydi. Xolesterinning organizmda chiqib turishini ta'minlaydi. Magniyning asosiy manbai don va don mahsulotlaridan non, yorma, nuxot, loviya va boshqalar hisoblanadi. Magniy tanqisligining eng vaqtli namoyon bo'lishi qon plazmasida ushbu mineral konsentratsiyasining 0.65 millimol litrdan kamayishidir. Gipomagnemiya birinchi bosqichida gipokalsemiya, hatto ratsiondagi kalsiy miqdori yetarlicha bo'lganda ham va qondagi kalsiy miqdorini tez normallashuvini yuzaga keltiradi. Magniy bir necha yuzlab essensial metabolik reaksiyalarda, shu jumladan ATP oqsillari, uglevodlar, yog'lar va nukleik kislotalari, glutationgen, siklik AMF sintezida ishtirok etadi. Uning kundalik miqdori 400 mg, bug'doy nonida 100 g, nuxotda 107 mg, go'shtda 22 mg, skumbira yana konservalar balig'ida 50 mg, yormada 78 mg'ni tashkil qiladi. Kaliy bufer sistemalar hosil qilib, uning turg'unligini saqlab turadi. Kaliy ionlari asetilxolin tuzilishida ishtirok etadi. Kaliyning asosiy manbai quritilgan mevalar hisoblanib, 100 gram quritilgan shaftolida 2000 qirg'uch, o'rikda 17 1717
va sifati oxirini aytganimizda bu ishda 355 mg ekanligi aniqlangan. Kaliyning sutkalik me'yori 3.5 gramga teng. Natriy hujayra va to'qimalararo moddalar almashinuvida ishtirok etadi. Uning miqdori limfa va qon zardobida mavjud. Natriy birikmalari buffer sistemasini hosil qiladi. Hosil bo'lgan buffer sistemasi kislotda ishqoriy holatni saqlaydi. Natriy tuzlari doimiy osmotik bosimni hosil qiladi. Natriy. Gipo-natriyemiya, ya'ni rivojlanishining sabablari quyidagilar bo'lishi mumkin. Markaziy asab tizimi kasalliklari bilan bog'liq bo'lgan gormonal buzilishlar, o'ta ko'p suyuqlik ichish, uzoq vaqt qayt qilish va diareya, o'ta ko'p terlash bilan kechuvchi yuqori darajadagi va uzoq muddatli jismoniy yuklamalar va boshqalar shu natriy buzilishi natijasida kelib chiqishi kuzatilgan. Fosfor organizmda boshqa ko'pgina muhim funksiyalarni bajaradi. Fosfolipidlar tarkibida bio membranalarning qurilishi va ishlashida ishtirok etadi. Bir qator fermentlar, gormonlar va hujayraviy regulyatorlarning yani aylanishlarining fosforlanishi hisobiga ularning faolligini saqlaydi. Difosfosfoglitserat tarkibida eritrositlardagi gemoglobin bilan bog'lanadi va to'qimalarga kislorod uzatilishini boshqaradi. Fosfor organizmda biologik qimmatli birikmalar, hujayra yadrosi, nukleoproteidlar, fosfoproteidlar, kazein, fosfolipidlar va boshqalarni hosil qiladi. Fosfor kalsiy va oqsil bilan o'zaro bog'liqdir. Fosforning ayrim birikmalari organizmda yomon so'riladi. Bunga fitin kislotda kiradi. Fitin birikmalari don mahsulotlarida mavjud bo'lib, fosfor miqdori 100 gram nonda 222 tok oshida, sut oshida 233 yormada, 298 no'xatda, 329 olmada 11 mg teng bo'ladi. Fosforning kattalar uchun sutkalik me'yori 1200 mg tashkil etadi. Xlor moddalari almashinuv jarayonida osmotik bosim hosil qilishda, suv almashinuvini yaxshilashda ishtirok etadi. Oltingugurt organizmda kechadigan ko'p jarayonlarda qatnashadi. Ayrim aminokislotalar, metionin, sistin, vitaminlar, tiamin, biotin hamda insulin tarkibiga kiradi. Bio mikroelementlar bu guruh elementlariga temir, mis, kobalt, yod, fitor, rux, tronsiy va boshqalar kiradi. Mikroelementlardan qon hosil bo'lish jarayonida ishtirok etuvchilarga temir, mis, kobalt, nikel kiradi. Temir qon tarkibini saqlash va qon hosil bo'lishida ishtirok etadi. Organizmdagi 60% temir gemoxromogen tarkibiga kiradi. Temir yetishmaganda kamqonlik kasalligi kelib chiqadi. Temir metabolizmning eng asosiy elementidir. U yuzlab funksional oqsillar va fermentlar gemoproteidlar tarkibiga kiradi. Temir elektronlarni tashuvchi zanjirda ishlovchi turli fitoxromlar tarkibiga kiradi va turli dehidrogenaza kofaktori bo'lib mitoxondriyalarda quvvat yaratilishi jarayonlarida asosiy o'rin tutadi. Temir genlar boshqariluvida ishtirok etadigan nutrientlar qatoriga kiradi. Kislorod tanqisligida temir poligidroksilaza fermenti tarkibida organizmning ushbu holatga moslashishini ta'minlovchi maxsus oqsillar transkripsiyasi omillarini boshqaradi. Temir metabolizmning eng asosiy elementidir. Fiziologik ehtiyoj me'yorlari va ovqat statusi biomarkerlar.
Katta yoshli odam uchun temirga bo'lgan fiziologik ehtiyoj jinsiga qarab tabaqalanadi va uning kundalik ovqatdan 10% absorpsiyalanishi sharoiti bilan erkaklar uchun 10 mg sutkasiga, ayollar uchun 18 mg sutkasini tashkil etadi. Temir bilan ta'minlanganlikning biomarkeri qon zardobidagi ferritni miqdoridir. Me'yorida 58-150 mg litrni tashkil etadi. Mis muhim bo'lgan biomikroelement hisoblanadi. Gemoglobin sintezida qatnashadi. Mis temir o'zlashtirilishida ishtirok etadi. Ushbu element essensial mikroelementlar orasiga sarasiga kiradi va eng asosiy metabolik jarayonda ishtirok etadi. Mis faqat suyak miyasidagi sitoxromoksidaza fermenti xususiyatini faollashtiribgina qolmay, balki ichki sekretsiya bezlariga ham ta'sir qiladi. Mis miqdori hayvon va o'simlik mahsulotlarida turlicha. Uning miqdori mol jigarida 3800, go'shtda 182, pishloqda 700, nonda 588, kartoshkada 140, tuxumda 63 mg tashkil etadi. Misga ehtiyoj sutkada 2 mg, 1 kg tana vazniga 0,035 mg teng bo'ladi. Kobalt bu element ham qon hosil bo'lishida ishtirok etadi. Kobalt eritrosit va gemoglobin hosil bo'lishida qatnashadi. Nikel ham tabiatda keng tarqalgan o'simliklar dunyosida katalitik faol xususiyatini namoyon qiladi. Nikelning ana shu xususiyatidan oziq-ovqat sanoatida margarin ishlab chiqarishda keng foydalaniladi. Marganet fiziologik ahamiyati va biologik ta'siri juda katta. Uning asosiy biologik xususiyati suyak to'qimasi ossifikatsiyasida ishtirok qilishidir. Yod organizm uchun o'ta muhim mikroelement bo'lib, qalqonsimon bez gormoni tiroksin hosil bo'lishida qatnashadi. Ma'lumki, tiroksin oksidlanish jarayonini tezlashtiradi, asosiy modda almashinuviga ta'sir qiladi, kislorod sarfini ko'paytiradi. Alimentar yod tanqisligi 200-400 million odamda qayd etiladi. U eng ko'p uchraydigan mikroelementlarga mansub bo'lib, ovqatlanishda ushbu element yetishmasligida paydo bo'ladi va qalqonsimon bez gipofunksiyasi bilan bog'liq yuqorida aytib o'tilgan ma'lum asoratlarga olib keladi. Futur tishning rivojlanishi dipten va tish emal shakllanishida muhim rol o'ynaydi. Ovqat rasionida futur yetishmasa, tish kariyesi kelib chiqadi. Tish kariyesi aholi o'rtasida keng tarqalgan patologik jarayon bo'lib, tishning qattiq qismi demineralizatsiya va destruksiyasi o'sishi tishda g'ovak hosil bo'lishiga olib keladi. Futurning suvdagi miqdori oshib ketishi tish emali kasalligi fluorozni keltirib chiqaradi. Selen Selenning muhim biologik vazifasi uning antioksidantlik himoyasida ishtirok etishi bilan bog'liq. Turli shakldagi glutation peroksidazali tarkibida u tiklangan glutoin bilan birgalikda hujayralar va to'qimalardagi turlicha tabiatga ega bo'lgan endoperoksidlar inaktivatsiyasini ta'minlaydi. Selen, nogin, temir proteid X tarkibida elektronlarni flavoproteidlar va sitoxrom 3-450 orasida tashuvchi sifatida ishlab, ksenobiotiklar metabolizmning birinchi bug'ini normal ishlashini ta'minlaydi. Selenga bo'lgan fiziologik ehtiyoj darajasi aniqlanmagan haligacha. Katta yoshdagi sog'lom odam uchun selen shuning 2-5 mg sutkada bo'lishi xavfsiz daraja hisoblanadi. Bugungi ma'ruzada ko'rib chiqiladigan masalalarimiz mana shulardan iborat edi.
savollar bo'lsa marhamat, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi ma'ruzamiz yakuniga yetdi.